Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali 12 kun ichida go'zal sarvoqomatga ega bo'lish yo'lini aytib o'tamiz. Demak, bunda sizga 12 kun parhez tutish tavsiya etiladi. Demak, 1-chi kun kun davomida 2 yoki 3 ta qaynatilgan tuxum va cheklanmagan miqdorda mevalar, sabzavotlar yeysiz. 2-chi kun 1 litr kefir va 500 gram yog'siz tvorog yeng. 3-chi kun cheklanmagan miqdorda xom meva va sabzavotlar yeyishingiz, 1 litr kefir, 1 litr meva sharbati ichishingiz mumkin. 4-chi kun 500 gram tovuq go'shti yoki baliq yeng, 1 litr kefir iching. 5-chi kun 500 gram tvorogni yog'siz smetana bilan iste'mol qiling, 1 litr kefir iching. 6-chi kun bugun esa sabzavotli yengil salatlar bilan 300 gram tovuq go'shti tanovul qiling. 7-chi kun va nihoyat non va go'shtga gap keldi. 150 gram mol go'shti, pomidor va bodringdan o'simlik yog'i qo'shilgan salat yeyishingiz mumkin. 8-chi kun 150 gram baliq, 2 bo'lak qora non, cheklanmagan miqdorda pomidor va bodringli salat yeng. 9-chi kun 2 ta qaynatilgan tuxum, 150 gram mol go'shti, 4 bo'lak qora non, sabzavotli salatlar va kefir. 10-chi kun oxirlay deb qoldi. 1 litr kefir, meva va sabzavotlardan qancha xohlasangiz shuncha yeng. 11-chi kun 40-ga chidagan 41-ga ham chidab, 300 gram tovuq go'shti, 2 ta tuxum va to'yguningizcha sabzavotli salatlar yeng. 12-chi kun. Tabriklaymiz. Endi sizning podiumda viqor bilan yurgan xonimchalardan kam joyingiz yo'q. So'nggi kunda esa 4 dona qaynatilgan tuxum, 1 litr kefir va turli tuman mevalardan yeb parhezni tamomlang. Albatta, barchasiga chiroyli sabr orqali erishiladi. Buni unutmang. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.